Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Bizda yengillik qanaqa boshladik? Xudo xohlasa, shashlikdan, xot-dogli shashlik, piyoz solamiz, xudo xohlasa. Bomba, bomba! Qiziqib ketyapman o'zim ham qanaqa chiqishiga. Xo'sh, mana bu sousini ichiga solmaymiz, отдельно beramiz. Заказ qilsanglar, ichiga solib bersak, uvib qoladida anaqasi. Mana, o'zinglar bunday xohlagan qilib solib, mana bunaqa ustiga. Voy, bay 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 bay, nima deyapti bu? Ko'plik ham qilar ekan, boru. Mana qara, tabiiy. Oh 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 oh, chiroyli paketchaga solib qilib beramiz. Yeyvering endi buni. Pomidorni sousi baribir boshqachada bor, любой narsani maza beradida. Xohlasanglar, quymanglar ishiga, mana bunaqa qilib. Bay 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 bay.